Assalomu alaykum, Tato Farg'ona filiali talabalari. Men tabiiy fanlar kafedrasi o'qituvchisi Tolib Nodirbek bo'laman. Bugun sizlar bilan differensial tenglamalar faniga oid 11-chi mustaqil ishda birinchi topshirig'ini qanday ishlashni ko'rib chiqamiz. Bu yerda endi taqribiy yechish usullaridan foydalanamiz. Birinchi taqribiy yechish usulimiz Euler usuli hisoblanadi. Shu Euler usulida berilgan differensial tenglamalarning taqribiy yechimi bilan aniq yechimni orasidagi farqni hisoblab Definitsiya tenglamamiz mana bu ko'rinishda berilgan. Boshlang'ich shartlarimiz bu ko'rinishda, oraligimiz bu ko'rinishda. Euler usulida yechimni qurish uchun bizga 0 1 berilgan kesmani 10 ta bo'lakka bo'lib olamiz va mana shu 10 ta bo'lakda taqribiy yechim bilan aniq yechimlarni solishtiramiz. Bu yerda definitsiya tenglamani yechishda y barobar u ko'paytirilgan v ko'rinishda almashtirish qilib bu tenglamani yechadigan bo'lsak, yechimimiz mana bu ko'rinishda hosil bo'ladi. Yechimni hosil qilgandan keyin bunga nisbatan grafikni chizadigan bo'lsak, mana 0 1 kesmadagi grafigi mana bu ko'rinishda bo'ladi. Endi bu mana bu grafik integral egri chizig'i deyiladi va shunga nisbatan biz 0 1 kesmamizda 10 ta bo'lakka bo'ldik. 10 ta bo'lagimiz mana bu ko'rinishda bo'lingan va egri chiziqqa nisbatan to'g'ri chiziq o'tkazib 10 ta to'g'ri chiziqni o'tkazamiz va o'tkazgan to'g'ri chiziqlarimizga nisbatan mana bu yerdagi integral egri chizig'imizga nisbatan siniq chiziqlarni tortamiz. Siniq chiziqlarimiz bor, silliq bo'lgan uchun chepalanmayapti. Mana bu qizil bilan belgilab qo'ydim. Siniq chiziqlarni tortganmiz va mana shu yerdagi yuzalarni hisoblashimiz kerak bo'ladi integralni hisoblaganimizda. Shu yerdagi yechimlarni solishtirishimiz kerak bo'ladi. Bu yerda 10 ta bo'lakka bo'lganimizda h qadamimiz oxirgi nuqtadan boshqa nuqtani ayirganimizda 10 ga bo'lganimizda 0.10 ga teng. X illar topishda mana bu formuladan foydalanamiz. Iimiz birdan 10 gacha o'zgaradi. Bizda boshlang'ich nuqta A nuqtamiz mana bu yerda 0 ga teng. Shuning uchun mana bu yerda 0 plus i h bo'lyapti. H'imiz 0.10 ga teng uchun 0.10 ko'paytirilgan i bo'lyapti. Ya'ni i birdan 10 gacha o'zgarib boradi. fx imiz tenglaydi bu tomondagi funksiya x plus y ga teng. fx 0 y 0 imiz x 0 plus y 0 ga teng. y i plus 1 imiz y i ga delta y i ni qo'shganimizga teng. Delta y imiz o'z navbatida h'da fx i y i ga ko'paytmasiga. A nuqtamiz boshlang'ich nuqta 0, oxirgi nuqtamiz 1 ga teng, x 0 imiz mana bu shartga asosan 0, y 0 imiz mana bu shartga asosan 1 ga teng. Va bu yerda x larga topiladi, x larimiz topiladigan bo'lsak, mana bunga asosan 1 dan 10 gacha o'zgarib boradi. Faqat a 0 bo'lgani uchun 0.1, 0.2, 0.3 va hokazo 10 ko'paytirilgan i bo'ladi. Mana bu ko'rinishda 1 ko'paytirilgan 0.1, ya'ni qadamlarga asosan 10 ta qadam bo'lgani uchun 10 ta ko'paytma hosil bo'ladi. Va y larga nisbatan y 1 imiz topadigan bo'lsak, mana yerda 0 qo'yamiz, bunga 0 qo'yamiz, bunga 0 qo'yishimiz kerak. Ifodasi mana bu ko'rinishda formula yoki bizda y 0 imiz mana bu ko'rinishda 1 ga teng, 0.1 qadamimiz mana bu yerda 0.1 ga teng, x 0 imiz 0, y 0 imiz bizda 1 ga teng. Alarda qo'shtirib ko'paytirgan bo'lsak, mana bunda yechim hosil bo'ladi. y 2 y ni topadiganda y 1 ga h ko'paytirilgan fx 1 yoki y 1 ga qo'shamiz h ko'paytirilgan x 1 plus y 1. Mana bu yerda x 1 imiz bizda 0.1 ga teng, y 1 imiz 1.1 ga teng qo'shadigan bo'lsak, keyin ko'paytirmani qo'shganimizdan keyin mana bunda ko'rinishda y 1 hosil bo'ladi. y 3 y 2 ga mana bu yerda y 2 ga mana bu y 2 ga qo'shamiz h 0.1 ko'paytirilgan x 2 imiz mana bu yerda 0.2 ga teng plus 1.22 y 2 imiz mana bu yerda 1.22 ga teng. Shuning uchun ifodamiz yig'indisi mana bunday ko'rinishda bo'ladi. Qolganlarni ham hisoblaganimizda shunday ko'rinishdagi yechimlar hosil bo'ladi. y 10 imiz y 9 ga qo'shamiz h qadamimizni x 9 plus y 9 ga ko'paytmasi. H'imiz 0.9, x 9 imiz mana bu yerda 0.9 ga teng, y 9 imiz
2.81 u 58 ga teng. Ko'paytiradigan bo'lsak, mana bunday ko'rinishdagi yechim hosil bo'ladi. Mana taqribiy yechimlarimiz mana shu ko'rinishda. Aniq yechimni jadvalda berganmiz. Hozir aytaylik, tushamiz. Mana bu yerda mana 1 dan 10 gacha tartib raqami, ya'ni 10 ta qadamimiz x argumentimizni 0.1 dan 1 gacha bo'lgan qiymatlar, ya'ni mana bu yerdagi qiymatlari. Va aniq yechim. Mana bu 0.1 deb qo'yganimizdagi aniq yechim, 0.2 qo'yganimizdagi aniq yechim, 0.3 qo'yganimizdagi aniq yechim. Va hozir 1 deb qo'yganimizdagi aniq yechimimiz bu qatorda Euler usulida topilgan taqribiy yechimni qiymatlari mana bu ustunda berilgan. Birinchisi 1.1, ikkinchisi 1.22, uchinchisi 1.362 va hokazo 3.1873 ga teng. Ha, bularda orasidagi farqimiz esa mana bu ustunda. Ya'ni bundan buni ayirganimizdagi yechimlarimiz mana bu ustunda berilgan. Ha, mana bunday ko'rinishdagi yechimlar. Ya'ni o'sha integrallarimizni yoki diferensial tenglamalarimizni yechganimizda har doim ham integralni aniq yechimini yoki diferensialni aniq qiymatini topolmaganimiz uchun taqribiy usullardan foydalanib, o'shanga yaqin yechimlarni olishimiz mumkin bo'ladi. Xatoliklarimiz esa mana shu ustunda joylashgan mana. Hop. Ha, endi sizlarga bunga nisbatan Excelda dars o'qilishlari mumkin yoki C++ da yoki Java'da shunga asosan algoritmni qurib yechimlarni topishlaring mumkin bo'ladi. E'tiborlaringiz uchun rahmat.